Assalomu alaykum, referlar. Charchayapsizlarmi, tuzukmisizlar? Bir tonnali akvarium bir yil oldin запуск bo'lgan edi. Akrilni. Qirilib ketmasin ham. Sizga tashlagan rasmim bormi o'sha akvaryum? Korallarni holatini ko'ringlar. Ama ham Judayam shunda chiroyli. bilasiz. Ha, GSP'larni ochilganini qarang. Baholisi mana shundan degan. Sarkefitonga mana shu 5 baho. Qayerdan kelgan? BCC'dan. Baliqlarni holati ham judayam chiroyli. Ovozi yo'q, umuman бесшумный ishlaydi. Maksimal darajada harakat qilingan idealniy akvarium chiqarishga. Kimga shunaqa akvariumni kerak bo'ladigan bo'lsa, If akvariumga murojaat qilaverasizlar.